Albatta, hududlardagi muammolarning hal bo'lishi bilan o'sha yerdagi turmush sharoiti yaxshilanadi. Obodlik va farovonlikka erishiladi. Obod va ko'rkam joylar esa doim sayyohlar e'tiborini tortadi. Samarqandning sayyohlik salohiyatini ommalashtirish maqsadida shu kunlarda Narpay ko'chasida Family Park innovatsion bog' barpo etilmoqda. Park hududida muz saroyi, ko'p funksional savdo ko'ngilochar, oilaviy dam olish va sport sog'lomlashtirish majmuasi, okeanarium va boshqalar faoliyat yuritish rejalashtirilgan. Loyihaning umumiy qiymati 57 milliardni tashkil etadi. Loyihaning amalga oshirilishi 150likdan ortiq yangi ish o'rni yaratish imkonini beradi. Ushbu loyiha 2021 yilda foydalanishga topshirilishi belgilangan. Family Park nafaqat mahalliy aholi uchun, balki Samarqandga kelayotgan xorijlik sayyohlar uchun ham qiziqarli dam olish maskaniga aylanadi.